Resulullah aytdilar: ey aya ohiyuzor, ko'ngli qattiq meni so'zimni olmas, yana bu kofiru rahmi kelmas. Kiyik aytdi: kepil bo'ling, uyimga borib kelayin, borib farzandlarim ko'rib kelayin. Resulullah aytdilar: ey aya ohiyuzor, kafil bo'lsam sanga bunda bayak bor. Qachon kelgaysan ulrohi uzoqdan, qutultirsam seni bandi tuzoqdan. Kiyik aytdi ki yolg'on deb qutulsam, qiyomat kunna qilgayman tutilsam. Resulullah aytdilar sallallohu alayhi vasallam: kafil bo'ldim ki bilsang ey sayyod, naqilki meni qilsang gar kiyik kelmasa ey sayyod. Dedi sayyod: bu ish ko'p bo'ldi mushkul, bu ohu kelmasa garchan o'zing bil, kiyikni o'rniga seni bandi qilurman, ani bandini seni bo'yningga ilurman. Shu shart bilan kiyikni qo'ydi sayyod, yugurdi yetti ul farzandlariga, qo'shildi sinasi dilballariga. Dedi: farzandlarim tezroq eminglar, yana kelmasman endi, xush qolinglar. Ko'zidan oqizib to'kdi jola, farzandlariga boqib aylardi nola. Yurdim nafs uchun og'ir surildim, borib sayyodni domiga ilindim. Oyog'u qo'llarim bog'ladi sayyod, bu g'amni kimga aylay dod faryod. Resulullah yetib keldilar o'shal hol, shafoat qiling dedim ey olamga g'amxor. Kafil bo'lib meni yubordilar sizga, endi qaytib kelmayman o'zga. Ketarman xush qolinglar ikki o'g'lon, ilohim asrasin sizlarni bergan. Farzandlari dedi mushfiq onamiz, Rasulullohni oldilariga biz ham boramiz. Onajon, sizsiz kun ko'rish bizga amri maholdir. Yetim qolsak onajon bizga og'irdir.
Yuring ey onajon birga boraylik, ne kelsa boshimizga hammamiz birga ko'raylik. Hammasi haq Rasulullohning oldilariga keldi sallallohu alayhi vasallam. Kelib hazratning oyoqlariga yiqildi. Kiyik aytdi: g'ariblarning otasi ya Muhammad, yetimlarning otasi ya Muhammad, g'ariblarning panohi ya Muhammad. Sevib sizni Habibim dedi Rahmon, sizga muhtoj irur hayvoni inson. O'zingiz bildiring sayyod bilsin va shoyat bizga rahm qilsin. Shu umrimiz bo'lmasin hozircha barbod, bizni sayyod qo'lidan aylang ozod. Ko'ring ey do'stlar, ko'ring ey do'stlar, taqdiri Alloh bu ishlardan bo'lib sayyod ogoh. Urib peshonasiga ayladi dod, musulmon bo'laman deb qildi faryod. Dedi Hazrat, afu aylan gunohim, bo'ling endi meni pushti panohim. Yaratgandan tilangsiz menga iymon, kalima keltiray aylang musulmon. Kalima keltirib kofir o'shaldan ato qildi Xudoyim unga iymon. Muhammad sallallohu alayhi vasallam xislatlaridan ko'p bo'lib shod. Kiyiklarga dedi siz endi ozod. Nazirisan o'limdan boxabar bo'l, tiriklikda hamisha bezarar bo'l. Qiyomatdan ki qo'rqar bo'lsa hayvon, nechuk biz qo'rqmaymiz gar bo'lsak inson. Qiyomatdan ki qo'rqar bo'lsa hayvon, nechuk biz qo'rqmaymiz gar bo'lsak inson. Hikoyatni eshitib bo'lgan zamona, duo aylang meningdek bir gadoni. Iloho mahmud qilgin, ketardi har bandani xushnud qilgin. Zamirimda guduratni judo qilgin, suyar yaxshi Habibinga oshno qilgin. Balolardan asra ya Rabbim, hammamizni eshitgan bandalar hech xor bo'lmasin. Alarda ikki dunyo ozor bermasin.